Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar? Yaxshi damlar avval tilayman. Charchamayapsizlarmi? Hammalarga yaxshi kayfiyatlar tilab. Ho'p, корейский маятник larimizni olib chiqdik, akalar. Mana, Damaslarga eng zo'rlaridan, butun O'zbekiston tan olgan, 1 yil garantiya, 10 yilgacha xizmat qiladigan запчасть imiz. Mana, rullar ham gidravlikadaqa yengil bo'ladi. Mana, o'zini заводской, yangi Damazniki hech qancha yurmay og'ir bo'ladi. Mana, akalar, judayam og'ir. Mana bu holatini ko'ringlar. Mana, o'ta yengil bo'ladi, плюс balon ishi yo'q bo'ladi. Mahsulotlarimiz juda ham ko'p, akalar. 12 ta viloyatga доставка larimiz bor. Eng zo'ri, eng ishonchlisi. 10 yildan oshdi shu mahsulotni boshlab sotuvga chiqarganimizga, hali birontasi uyaltirgani yo'q. Bemalol murojaat qilaverasizlar, pastda nomerlar qoldiramiz, akalar. Доставка lar bor. Har safar yozishyapti kommentariyaga: narxi nechi pul, akalar? Quymalar 160 ming, 170 ming. Bizni mahsulotimiz chetda o'zimiz sotadigan narximiz 200 ming so'm, 30 ming so'm farq qiladi, xolos. 30 mingni hisobiga корейский korpusga katta подшипник li ko'rishlar mumkin. Mana shuni ustidan olasizlar, доставка narxi qo'shiladi. Mana shu yerdan olsalar 200 ming so'm, замена qiladigan bo'lsalar 120 ming so'mdan berib, замена qilib ketaverasizlar, eskisini berib. Jonlaring sog' bo'lsin, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar.